Qonunchiligimizda firibgarlikka tegishli tartibda javobgarlik mavjud. Ammo ba'zilar oson yo'l bilan mo'may daromad topaman deb shu jinoyatga qo'l urishdan ham tap tortishmaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudida jinoyat ustida qo'lga olingan opa ukaning ishi ko'rib chiqildi. Ikki jigar qaysi aybi uchun sud qilindi? Sudya ularga qanday hukm chiqardi? Barchasi haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudi sud zaliga opa ukalar olib kelindi. Opa uka pora ustida qo'lga olingan. Ular o'zaro til biriktirib, Sayxunobod tumani hududidagi daryo bo'yida tosh shag'al qazib olishga mo'ljallangan 5 gektar yerni 40 ming AQSh dollariga kelishib, 20 ming dollarni olmoqchi bo'lganlikda ayblanmoqda. Firibgarlik, ya'ni aldash yo'li bilan Sayxunobod tumani Robot mahallasi hududida joylashgan ularga foydalanish uchun ajratilib, so'ng viloyat hokimining tegishli qaroriga muvofiq bekor qilingan karyer uchun mo'ljallangan 5 gektar yer maydonini o'zining foydalanishida ekanligini aytib, 40 ming AQSh dollari evaziga sotishga kelishib, oldindan 20 ming AQSh dollarini olgan vaqtda ashyoviy dalda bilan ushlangan. Sud zaliga guvohlar keldi. Sudlanuvchilar so'roq qilindi. Qarindoshlaringiz oldida aldab, yolg'on ko'rsatib beryapsiz. Aldab-o'rib ukangizni mashg'ulotga olib kelib qo'ydingiz. O'zimni bilmayapman, og'rayapman hozir. Opa xaridorga karyerning hujjatlarini Favqulodda vaziyatlar vazirligi va ekologiyadagi tanishlar orqali rasmiylashtirib berishni va'da qilgan. Biroq sudda bunday tanishlar yo'qligini aytib, aybiga qisman iqrorlik bildirdi. Sudlanuvchilar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 168-chi moddasi 4-chi qismi A bandi hamda 28 orqali 211-chi moddasi 3-chi qismi A bandi aybdor deb topilib, ularga Jinoyat kodeksi 59-61-chi moddalar tartibida tegishincha ozoddan mahrum qilish hamda ozoddan cheklash jazolari tayinlangan. Uka 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. Opasi esa 5 yil ozodlikni cheklash jazosiga hukm qilindi. Hukm O'zbekiston Respublikasi nomidan. Endi opa bazaviy hisoblash miqdorining 210 baravari miqdorida, ya'ni 63 million so'm jarimani ham to'lashga majbur. Mo'tabar Nurmuhammedov va Zohid Mamasoliyev Sirdaryodan.